Mr. Ruzgulberdiev, head coach of FC Nasaf from Uzbekistan and one of the key players, Hussein Norchayev, here to answer your questions. Coach, could you please share with your expectations ahead of tomorrow's very important match? Assalamu alaikum, hawala barchaga. Ertangi o'yinga xal jamoasiga qarshi tayyorgarligimiz ko'ngildagidek o'tdi. Ertangi o'yinga futbolchilarimiz ham har tomonlama tayyor. Faqat ertangi raqibimiz haqida aytib o'tishim kerak. Ajoyib jamoa, chunki biz ularni o'yinlarini ko'rganda haqiqatda jamoa futbol o'ynashini, o'yinni yaxshi tashkil qilishini, har xil sxemalarda o'ynashini, individual mahoratga kuchliligi futbolchilarga egaligini ko'rib biz bunga amin bo'ldik. O'ylaymanki, ertangi qiziqarli o'yin bo'ladi. Biz albatta bor mahorat kuchimizni ertaga o'yinga tashlab, kerakli natijaga erishishimiz kerak bo'ladi. First of all, I would like to say hello to everyone of you. What I can say about tomorrow's upcoming match, we prepared for the match very well and we watched the videos and with the match was a hell, and we know that they have a very good individual players and they have a very good tactic team, and we ready for the tomorrow's match. We were well prepared and we hope we do our best and show our best game to win this game. Thank you. Player, your comments please. Assalamu alaikum. Biz Ahal jamoasini yaxshi o'rganib chiqdik. Ertangi o'yinga tayyorgarligimiz ham yaxshi bo'lmoqda. Xudo xohlasa ertaga muxlislarni xursand qiladigan yaxshi natija qilishga harakat qilamiz. First of all, hello to everyone. As our coach said, we prepared very well for the tomorrow's upcoming match and we hope we do the our best to show the best game and we come to the field for the victory tomorrow. Thank you very much. Questions please? Yes. Assalamu alaikum, Rasulullah. Avalambar Khazan. Uzbekistan Respublikasi mustaqilligining 30 yilligi bayramini tabriklayman. Biz anchadan buyon o'zbek futbolida faoliyat ko'rsatyapmiz. Turkman futbolining qaysi tomonlari bizga yaqin? Qaysi tomonlarda ustunlik bor, qaysi tomonlari bizga nisbatan sal orqada? Rahmat. Tabrik uchun rahmat, Hasan aka. Sizlarga ham muborak bo'lsin. Turkman futboli aytish o'tishimiz kerak. Biz oldin ham turkman jamoalari bilan bir necha marta o'ynaganmiz. Turkman terma jamoasini o'yinlarini ko'p kuzatamiz. O'sha jamoalarni ham o'yinlarini ko'p kuzatganimizda bizda o'xshashlik taraflari bor. Chunki ular ham texnikaga tayangan holda o'sha taktik futbol ko'rsatadi, tezkor o'yinchilarga ega bo'ladi. Men o'ylaymanki, o'sha futboldagi mentalitet o'xshash o'zbek futboliga, turkman futboli bir-biriga. Albatta darajasi hozir har xil bo'lishi mumkin, chunki bizda futbolimiz yaxshi tashkil qilinib, o'sha chempionatlarimiz stabil o'tmoqda. Ularda pandemiya sababli o'sha o'yinlar o'tkazilmayapti. Bu qaysidir ma'noda bizga asq otishi mumkin, lekin bu bizni o'sha bo'shashtirmaydi. Bu o'yinga jiddiy maksimal tayyorgarligimizda bordik. Bundan tashqari shuni aytish kerakki, bizni tabiatimiz ham turkman bilan O'zbekistonning tabiati ham bir xil. O'sha uchun turkmanlar ham biz ham issiqda ham sovuqda ham futbol o'ynashni yaxshi bilamiz. O'sha uchun hurmat qilgan holda raqibimizni ertangi o'yinga yigitlarni maksimal tayyorgarligini olib bordik. Men boya aytib o'tdim, juda ham qiziq o'yin bo'ladi. Haqiqatda biz ikkita o'yinni ko'rib amin bo'ldikki, jamoa o'sha ahal jamoasi yaxshi futbol ko'rsatadi. Taktik jihatdan, texnik jihatdan. O'sha uchun o'ylaymanki, ertaga qiziq o'yin bo'ladi. Bizning asosiy maqsadimiz ertaga shu yurtdoshlarimizni, muxlislarimizni g'alaba bilan xursand qilish. Thank you. Next question please. Nasaf Afrika Kubogida g'alaba qozonish uchun Superligani qurbon qilyapti degan gaplar chiqdi. Bular qanchalik haqiqatmi? Gaplar har xil bo'ladi, har xil gapga ishonish kerak. Biz har bir o'yinga, har bir o'sha musobaqaga maksimal darajada harakat qilyapmiz. Qaysidir o'yinda mag'lubiyatga uchrayapmiz, qaysidadir ochkolar yo'qotyapmiz, qaysi o'yindadir g'alaba qilyapmiz, lekin o'yinlarni ko'rib xulosa qilsanglar, har bir o'yinda jamoamiz bor imkoniyatini ishga solyapti. O'sha uchun bu gaplarga muxlislarni man
e'tibor bermasligini istab qolardim. Chunki Nasaf jamoasi shu bilan ajralib turadiki, har bir o'yinda maksimal harakat qiladi. Yutqizish, g'alaba qilish bizga ba'zi o'yinlarda ikkinchi planga chiqadi. Biz maksimal harakat qilishimiz kerak har bir o'yinda. O'sha uchun barcha o'yinlar ko'rsatyapti, biz har bir o'yinga katta e'tibor bilan o'ynaymiz. Thank you. Men o'ylamayman, Super Ligadagi oxirgi natijalarimiz ta'sir ko'rsatadi, chunki hozir aytib o'tdim, o'sha biz yetakchi jamoalar bilan Super Ligamiz yetakchi jamoalar bilan o'ynadik, mag'lubiyatga uchradik, Fasir jamoani mag'lub qildik, durangga erishdik. Men o'ylaymanki, ertangi bo'ladigan o'yinda bu narsalar ta'sir qilmaydi. Chunki jamoamizning kayfiyatini o'zim ichidaman, yaxshi bilaman, bu o'yinga har taraflama tayyorgarligimizni ko'rib turibman. Thank you. Next question. I think. Savolim yo'q, lekin tilagim bor. Agar bo'lsa bilsalaring, hozirgi O'zbekistonda futbol bo'yicha yagona rasmiy o'yin o'tkazildi. Hammaning diqqat e'tibori hozir qarshiga nazarga qaratilgan. Ko'p futbol muxlislari tomonidan ko'rinadi, so'ramoqda. Ertaga bo'ladigan o'yinga muvaffaqiyat tilayman. Yigitlar g'ayrat qilinglar. Albatta biz kutamiz yana shu 10 yil oldingi muvaffaqiyatni nazar qaytarishni nasib bo'lsa ertaga shu zaminimiz. Omad. Katta rahmat tilak uchun. Nimagadir savolingizni darvozabondan boshladingiz-da? Yo'q, men prosta misol keltirdim, darvozabon yarim jamoa. U darvozabonga muammo yo'q. Tushundim, uni darvozabon deganimizga o'sha men balki vaqtni, o'sha jarohati haqida so'ramoqchi bo'ldingizmi, o'shanga e'tiborim ketdi. Legani kirishib ketdi bizning jamoamizga. Bizga o'sha legioner kelganda yoki yangi o'yinchi kelganda shu narsaga e'tibor qaratamizki, o'sha kelgan yangi o'yinchini biz yaxshi qabul qilishimiz kerak. Unga yaxshi muhit yaratib berishimiz kerak. Uning imkoniyatini ochib berish uchun biz uni juda ham yaxshi qabul qilishimiz kerak. Shunga e'tibor qaratamiz. Men o'ylaymanki, Andrey ham jamoamiz bilan kirishib ketdi. Mashg'ulotlarda buni ko'rib amin bo'lib turibman. Uni tajribasi bor. Biz undan balki Super Ligada bombarder bo'lishni talab qilmaymiz, lekin kerakli o'yinda bizga yordam berishini talab qilamiz. O'sha uchun men o'ylaymanki, ertangi o'yinga ham juda yaxshi tayyorgarlik, yaxshi nastroyda, kayfiyatda tayyorgarlik ko'ryapti. Biz albatta o'sha ertangi o'yinda imkon qadar maksimal harakat qilamiz. Eng yaxshi tayyorgarlikka ega bo'lgan o'yinchilar maydonda bo'lishi kerak. Chunki g'alaba uchun bu zarur bo'ladi. O'sha uchun qo'limizda 20-25 ga yaqin o'yinchi bor. Ulardan foydalanamiz maksimal darajada. Darvozabonimiz bilasizlar, jarohat oldi. Vaqt jarohati hozir haligacha qanchalik jiddiyligi bizda aniq emas, lekin bir oy ikki oy qo'yvorishi bu aniq bo'lib turibdi. Chunki jarohatini o'zlaring ko'rdinglar, lekin ertangi boshqa darvozabonlarimiz ularga imkoniyat beramiz. Uchuvchi Andrey bilan legioner bilan hech qanday muammo bo'lmaydi. Biz 3ta hujumchi bo'lsa ham ba'zida imkon topamiz o'sha hujum barcha o'yinchilarni o'ynatishga. O'sha uchun jamoamizdagi bor o'yinchilardan maksimal foydalanamiz. Biz Nasaf o'zbek klublari orasida xalqaro maydondagi oxirgi jamoa bo'ldi. Butun O'zbekiston sizlardan chempionlik kutadi faqat. Bu jamoalar futbolchilarning ortiqcha bosim yo'qmi? Yo'q, bosim bo'lmaydi biz, chunki startni olib bo'ldik. Ikkinchidan ancha vaqt o'tdi, Biz jamoamizning darajasini qanchalik imkoniyatga egaligini yaxshi bilamiz. O'sha uchun futbolchilarimizning imkon qadar ruhiy tayyorgarligini yaxshi olib borishga
e'tibor qaratyapmiz. O'sha uchun men o'ylaymanki, hech qanaqa bosim bo'lmaydi. Chunki bu musobaqada biz startda o'zi startdan chiqqanmiz. Birinchi o'yinda eslaringda bo'lsa, o'sha qirg'izlar bilan bo'lgan o'yinda Alloh jamoasiga qarshi ozgina hayajon bosim bo'lgan edi. Keyingi o'yinlarda bu narsa kuzatilmadi. Men o'ylaymanki, ertada ham bu bosimni yengishga biz tayyormiz. The last question please. Oxirgi savol. Mana Dushanbe shahrida Turkmanistonning oltin asr jamoasidan kuchli deydilar. Shu ikkalarni jamoani taqqoslaganda kuchini qanday baholaysiz? Biz ikkita o'yinni ko'rib chiqdik, Ahal jamoasini albatta ularni o'yini bilan taqqosladik. Oltin asr jamoasida ko'proq tajribali o'sha terma jamoaga a'zo bo'lgan o'yinchilar ko'p edi. Lekin o'sha paytda Oltin asr jamoasini holati, tayyorgarligi yaxshi darajada emas edi. Bu bizga qaysidir ma'noda qo'l kelgan edi. Bu jamoada ham albatta terma jamoa a'zolari bor, lekin o'yinni tashkil qilish jihatidan o'sha tezkor futbol o'ynash jihatidan, taktik jihatidan Oltin asr bilan Ahalda farqi bor. Biz buni amalda ko'rdik. Thank you coach. It was the last question and we wish you and your team best of luck in the upcoming match. Katta rahmat. Assalomu alaykum.